O'tgan 2022-yil davomida yo'l harakati xavfsizligi xizmati sohasida ko'plab islohotlar amalga oshirildi. Jumladan prezidentimizning 6 va vazirlar mahkamasining 7 qarorlari chiqarilib, ushbu qarorlarda belgilangan vazifalar yuzasidan aholiga qulayliklar yaratish maqsadida amaliy ishlar qilinmoqda. 2023-yil ham muhtaram prezidentimiz tomonidan insonga e'tibor va sifatli ta'lim yili deb nomlandi. Barcha islohotlar inson qadri uchun tamoyili har sohada ustuvor vazifa bo'lishi kerakligi yil nomida ham ko'rinib turibdi. Davlat organlari xalq xizmatida g'oyasi ilgari surilib, barcha harakatlar faqatgina fuqarolarning qadr-qiymati va manfaatlarini himoya qilishga qaratilmoqda. Xodimlar fuqarolar uchun qulay shart-sharoitlar yaratish maqsadida 2021-2022 yillarda respublika bo'yicha 38 ta ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmalari kapital ta'mirlandi va ayrimlari yangitdan qurilib, foydalanishga topshirildi. Ammo tizimda ushbu islohotlarga qaramasdan bir qator kamchiliklar borligini ham unutmasligimiz kerak. Yurtimizda olib borilayotgan barcha islohotlar yagona maqsad sari, ya'ni inson qadrini ulug'lash va fuqarolarga qulayliklar yaratishdan iborat. Shundan kelib chiqib, xalqimizning og'irini yengil qilish maqsadida respublikadagi barcha ro'yxatdan o'tkazish imtihon olish bo'linmalarida fuqarolarga xizmat ko'rsatish oynalari, ularga tutash to'siq devorlarni olib tashlash va fuqarolarga xizmat ko'rsatish ochiqlik, shaffoflik prinsiplari asosida tashkil etilmoqda. Davlat raqami oldim, bu yerga keldim. Ishlarimni tez bitirib berishdi, xudoga shukr, mana 885. 20 minutga ham bormadi, menimcha 20 minutlarda tez bitirib berishdi. Oldingiga qaraganda hozir endi ishlarimiz tez bitdi. Oldin kelganimizda odamlar ko'p bo'lardi, ko'p kutib qolishlar bo'lib qolardi. Munosabat a'lo darajada yaxshi munosabat bajarishdi bizga. Hammasi yaxshi, rahmat, xursandman. Hozir oldin ham kelganman, zo'r oldilarni ochiq qilib zo'r qilib qo'yishibdi, oldin sekin chiqardi. Yaxshi sharoitlarni zo'r qilib qo'yishibdi. Xodimlarga gap yo'llagan. Zo'r muomalasi. 850 oldim. Taxminan tushib qoldi shu. O'zim shunaqa nomer xohladim, shu tushib qoldi. Barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limi boshliqlari xizmat joylarini ma'muriy binoning kirish qismida tashkil etib, kelgan har bir fuqaroni shaxsan kutib olgan holda, unga davlat xizmatlari to'liq ko'rsatilgunga qadar hamda uni rozi qilib jo'natilguniga qadar har bir jarayonni nazoratga olib boradi. Fuqarolarning kutishi uchun barcha sharoitlarga ega va sanitariya gigiyena talablariga javob beradigan, har qanday ob-havo sharoitlariga moslashtirilgan kutish joylari tashkil etilmoqda. Barcha ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'linmalarida elektron navbatlar uskunasi to'laqonli ishga tushirilishi belgilanib, fuqarolarga xodimning ish stoli yonida xizmat ko'rsatilib kelinmoqda. Barcha bo'linmalarning imtihon olish xonasi, kutish zali va hujjatlarni rasmiylashtirish xonalarida onlayn kuzatuv kameralari o'rnatilib, yo'l harakati xavfsizligi xizmatining situatsion markaziga integratsiya qilinmoqda. Ushbu amalga oshirilayotgan ishlardan asosiy maqsad ochiqlik va shaffoflikni ta'minlash hamda aholiga sifatli va qulay xizmat ko'rsatib, aholini rozi qilishdan iborat.